الحمد لله. مسجد مصر yangi masjid masjiddagi eng Misrdagi eng katta masjidlardan biri. Bu yerga mana 30 ta g'urfa qilishgan. 30 ta g'urfa, ya'ni 30 ta xona. Har bir xonada bir poradan Qur'on devoriga yozib chiqqan, bir poradan. Bu kraska bilan yozilmagan, toshga o'yib yozilgan, toshga. Maşallah, biz kirgan g'urfa Al-Juz'ul Xomis ashar 15-chi pora Isro surasi. Subhanallazi asro bi abdihi laylan minal masjidil harom. Maşallah. Jamil jiddan. إن الله اصطفى لكم الدين ادخلوها بسلام آمين. آخرگی سب بیاید. اما سوره است دنبالش نیست و اوت زنچ پاره کلپ اچکار دا من آخرگی گرفتم یازلم بر پاره تولق دیوارگی تاشگی ویلم yozilib mana bu joyda oxiriga yetyapti. Qul huvallohu ahad bilan